Salomiga. Salom hammaga do'stlar. Yana men qaytdim. Bu deraza o'yini bilan sizlarni yana bir bor xursand qilmoqdaman va bu o'yinimiz Glasgowga qarshi va Bamda to'pni olish uchun ketmoqda. Greenwood ham pressing uyushtirmoqda, ammo to'pni ololmadi va hozir Pazellaning qanotiga pas berildi. U o'tkazib yuborganligi uchun Daseri uchun boshladi va mana bu yerda noaniq zarba bermoqda. Va Fulton o'yinni kiritib beradi. Ha do'stlar, ko'rganingizdek Real Madrid jamoasi yangi forma oldi. Hozir Diyosh to'pni olgandami aniq gol bo'lar edi. Aniq. Greenwood Diyosh, Luis Diyosh. Gol urdi. Batamon gol. Va yana bir bor Luis pressing uyushtirmoqda va to'pni olib qo'ydi. Hozir u hujumda u parashyut yo'li bilan to'pni do'stlariga bermoqda, ammo u to'pni ololmadi va to'p Real Madrid jamoasiga out berdi va Luis Diyosh to'pni Travel Barbaloga berdi va hozir yana bir bor to'pni Real Madrid outdan tashlab beradi va hozir Vesinoga to'p yetib kelayotgan edi. Kirayotganda haqiqiy Valverdeni pushkashdan bo'lgan bo'lardi. Hozir Vesino noaniq. Qanday zarba berdi o'zi Vesino? Kelly, opa. Luis pas Greenwood. Men gol deb o'ylagan ekanman. Sharhlovchi ham bir qiyin ishga. Keri qanday podkat tashlamoqda, ammo bu to'pga o'ynalgan. Hakam shuni to'pga o'ynalgan demoqda va 1 daqiqa qo'shib berildi. Hisob 1-0. Va Danilo Greenwood pas berdi. Hojiberg esa Diyashga pas. Diyash esa o'ng qanotdan hujumga chiqmoqda, to'pni olib qo'yadimi? Yo'q, to'pni o'zida saqlab qoldi. Hozir ajoyib hujumni ko'rishingiz mumkin va Diyash orqaga to'pni oldi va mana bu zarba bilan tugashi aniq. Va mana bu vaziyat Pryol qanday ofsaydda bo'lishi mumkin? Chunki to'p o'zlariga tegdimi yoki unga tegdimi? Qanday ofsayd bo'lishi mumkin bu? Kommentariyada kutib qolaman bu qanday ofsayd bo'lganligini. Va hozir banda almashuvini ko'rishingiz mumkin. Biyarga Hojiberg yetolmayapti, ammo to'pni olib qo'ydi yetib va Greenwoodga pas. Greenwood esa Luishga pas. Luish to'pni oldirib qo'ydi, ammo mana bu andaqa jamoaning xatosi va Luis Diyoshdan dubl. Luis Diyosh
Luis Diaz. Ole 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 ole. Ole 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 ole. Perraud Yilmazdan to'pni olib qo'ymoqchi edi, ololmadi va Gradit ham to'pga yetib bora olmadi va Gradit bu safar ham to'pni olib qo'ya olmadi va Perraud u tomonga ketmoqda va Perraud ham to'pni ola olmadi. Fulton qo'llari qayergacha yetdi yo. Greenwood Luis Diashga pas. Luis Diash hat-trick. Luis Diash va qancha metrdan tepganini ko'rib qolamiz. Necha metr rosa 9 ga kiritgan ekan. Luis 18 metr 64 udar. Va hozir Vinicius Greenwoodning o'rniga tushmoqda. So'sa to'pni Yilmazdan pressing uyushtirmoqda. Kartisdan pressingda olib qo'ydi va yana bir bor pas Viniciusga. Vinicius to'pni ola olmadi va Yilmazdan to'pni olib qo'yishdi. Qoida buzildi deb aytdi hakam va hozir to'pni Hojiberg olib qo'ydi va Vartabon orqaga qaytdi va Vinicius to'pni o'zida saqlab qola olmayapti. Butland oldiga chiqib turib to'pni kiritaverdi, ammo hozir Raskin hujum qilmoqda. Raskin pas berdi. Perraud bu to'pni o'ziniki qilib oldi. Vinicius kutib bormayotgani aniq. Rosa zerikib ketdi, nega tushdim deb. Vinicius, mana Vini. Oy, mana bu shtanga. Oy, qanday qilib zo'r gol bo'lar edi va Diash bizning eng zo'r o'yinchimiz bo'ldi. 6 ta zarbaga 1 ta zarba va undan 3 tasi gol. Adborlar 2 ga 2, paslar 16 ga 28, uglovoylar 0-0, Nashinilar ham 0-0, Predashni 1-0 va ofsaydlar ham Real Madrid jamoasida 1-0. Hammaga xayr. Sizlar bilan yana men. Hammaga sog'-omon tilayman.